Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun China Motors avtosalonida juda katta yangilik. Biz YouTube, Instagramlarda video qo'yib ketamiz doimiy ravishda va mijozlarimizni kommentariyalardan o'qib ketamiz. Shu kommentariyalarga mijozlarimiz savol berganlarga bugun plus va minus taraflarini aytib o'tib ketishga harakat qilamiz. Xudo xolasa Bahromjon aka bilan o'zi aytib o'tib ketishga harakat qilamiz. Bahromjon aka keling. Hozir men mijozlarimiz haqida yaxshimisiz Bahromjon aka? Tinchmisiz? Hozir o'sha kommentariyalarga yozgan mijozlarimizning savollariga javob berishga harakat qilamiz siz bilan birgalikda. Xo'p, birinchi navbatda mijozlarimizdan bergan savollari Chakman, endi boshqa avtosalondan ham Chakman ko'p, bitta China Motors emas, juda ko'p. Birinchi beradigan savollari Zakilovka bilan Svarkani bizga farqini aytib o'tib keting. Keling, farqini aytaman. Zaklyovka bilan Svarkani farqi. Zaklyovka o'zimizni sharoitda hozir yo'llar, keyin O'zbekiston sharoitida yukni ko'proq yuklash nimasi bilan ko'p uzoq bilan 1 yil muddat mumkin nima qilishim. Lekin Zaklyovka zavod tomonidan mustaqil ishlab chiqarildi. Eta 20 tonna yuklaydilarmi, 30 tonna yuklaydilarmi? Bu talabga javob berib biladi. Ha, hozirgi kunda ba'zi mijozlarimiz buni standarti 18 tonna, men bilishimcha. 18 tonna. Lekin mijozlarimiz endi 18 tonna yuklashmaydi, buni bilamiz, yaxshigina bilamiz. Endi mijozlarimiz bilan aloqada bo'lib turamiz. Nima uchunki, mashina juda ko'p, ish ham shunga yarasha. 18 tonna yuklaydilarki, uje bilamiz, masalan, Toshkentdan deylik, Xorazm yoki Qoraqalpoq uzoqroq yo'llarga. Oddiy qilib aytganda, xalq qilib aytganda, pakrat qilmaydi. Shuning uchun 28-30 tonna yuklagan taqdirda ham Svarka demoqchisiz 6-7 yildan keyin yorilib kelaveradi. Zaklyovka unlik etmaydi, ishlamay qolmaydi. Zavod qilgan. Zavod tomonidan zavasi qo'yib, mustahkam pishiq metallardan ishlab chiqarilgan. Ikkinchi tomonda mustahkam g'ildiraklar bor. Triangeli nimasi? R. 1R 22.5 yumshoq g'ildiraklar o'rnatib qo'yilgan. Ramalarda nima qilinadi? Ramadan 2 soat. Yana bir gapni aytib o'tib ketmoqchi edim shu joyda Bahromjon aka. Balonlar biz ko'ramiz. Shu doimiy mijozlar bilan muloqotda bo'lgan paytda mashinaga e'tibor beramiz. Boshqacha balon turibdi ular. Joski balon. O'sha joski balon bulardan sal arzonroq. Lekin China Motors avtosaloni bunaqa olib kelmaydi mijozlarimizga. Buni o'zimiz ham yaxshi tushunib bilamiz. Olgan mijozlarimiz ham yaxshi biladi. Bu balonlar mexki balon. Sizga bemalol xizmat qilib beradi. Xudo xolasa shu kreditga olgan taqdirda ham kreditingizni qoplab berguncha bu mashina balonlar xizmat qilib beradi. Ko'rsatib bersalar bilan triangeli balonlar mustahkam. Lekin bizlarga ko'p telefon bo'ladi. Xuddi shu zavodskoy balondan top berish iloji bormi deydi. Shundan ham bilish mumkin bu balonlar zo'rligini. Ko'p telefon beradi. Shu balondan zakaz qilib kelasizmi deb, lekin xudoga xolisa olib kelmadi. Zapsiya taraflama, balon taraflama hech qanaqa muammo yo'q. Olib keltirib beraymiz aka. Bahrom aka, bu tashqi taraflama o'zgarishlar qanday bo'ladi? Endi boshqa texnikaga qaraganda. Tashqi tomon o'zgarishlarda birinchi navbatda furgonimizni qaburg'alarga e'tibor beramiz. Aha. Avvalgisida 40 cm bo'lardi. Hozir 30 cm bo'lyapti. Buni ustunlik tomonlari nimada? Erta g'alla tashiganda nimalar? Shoferlarimiz. Qorin bermasligiga juda mustahkam o'sha paytda bilinadi bu. Xo'p, mana qarichim 22 cm, mana bu yoqda 8 cm qolyapti. 30 cm bo'lib kelgan. Keyin bu China Motorsa stoykalari ham juda baqvat bo'lib kelgan. Baqvat bo'lib kelgan. O'sha bu mashinalar bir biroz bilan aytganda g'alla o'ramida shu kelganda, masalan, rastnoy bug'doy to'kkanda o'sha payt bilinadi, qani qorin beradimi yo'qmi. China Motors keyin mashinasi. Keyin yana bitta bilishimcha, bu metallari zanglamaydigan metaldan qilinib kelgan, oldingilari salgina zanglagan, shunga mijozlarning talablariga asosan shu ish ham qilinib kelgan ekan. Shunday. Mustahkam, ishlari afishka bo'lib kelgan. Ko'rsatib o'tamiz. Afishkasini ham ko'rsatib o'raylik. Afishkalari bor. Yana qulay tomoniga 2.5 bo'lib kelgan. 2.5. Avvalgilarda 240 bo'lardi. Shoferlarimiz e'tiroz berardi. Bu karalarda yuklarimiz nima bo'lyapti? Sig'mayapti deganda, bizlarni zavod tomonidan 2.5
metr nima qilib kelgan? 9 metrlik, balandligi 2.5 metr kelgan. Mustahkamlik. Chiroqlari ham o'zida bor. Bu ham qanaqadir qulaylik. Qulaylik deb bor, ha? Hozir China Motors eng katta plusi boshqa avtosalonlarga qaraganda eng katta plusi ko'rib turganingizdek bu yallama poz emas, boshqona emas. Bu China Motors o'zini o'zini skladi. Bemalol kelasiz, shu keladigan mijozlarimiz kelib, mashinani ko'rib, masalan, mana shu ma'qul bo'ldi deylik, shuni vingoda berilib, xudo xolasa 3 kun, 4 kun ichida hamma hujjatlari qilinib, bemalol chiqib ketsa bo'ladi. Eng katta plusi shu China Motors. Xo'p, endi salon qismini ham bitta keling ko'raylik, qanaqa nima deydi uni? O'zgarish bo'lgan, shuni ham bitta savollarga javob berib o'tketing. Tashqi ko'rinishga e'tibor bersangiz, Farhod aka, birinchi navbatda eskilarda bir yotoqlik bo'lardi, hozir ikki yotoqlik bo'lib kelgan. Juda komfort, chakmani elishmi. Ko'rsatib o'tamiz. Keling. Ha, uchta yotoqxona. Zaflay yotoqxona. Tasvirlarni soldam olib bersin. Bir. Yana qulaylik tomonlarini keling ko'rsatib o'taman. Monitorlar bo'lib kelgan. Erta qishda ko'p shoferlarimiz avtonomka o'zlari ustanovka qiladilar. O'shani inobatga olib zavod tomonidan Zavodskoy avtonomkalarni qo'yib kelganmiz. Avtonomkani ko'rsatib o'tay. Avtonomka qo'shib beramiz, keyin yoki mijozlarga qildirib beramiz, bunaqa gap yo'q. Bari zavod tomonidan o'rnatilgan narsa juda qulay. Mana eng katta plusi multirul. Multirul bo'lib kelgan. Hali katta mashinada faqat tigachada bo'lgan bunaqa bunaqa multirullar. Shunday. Hozir furgon shu shtorkalardan pulni kelyapti. Zo'r. Qayta jihozlash etilmaydi. Tayyor shuna. Xo'p. Yana bitta plusi mana sedanamiz. Pazdushni pnevma. Mazza qilib ketaverasiz. O'zbekiston yo'llarida garmoshkalarni bilintirmasdan juda shoferlarga qulay. Xo'p, Bahromjon aka mana bu o'zi 9 metrlik furgonni ko'rdik. Xo'p. Hozir bundan tashqari yana qanaqa texnikalarimiz bor hozir? 9 metrlik furgonni o'zini shunday 9 metrlik furgon deb nima qilmaysiz? 9 metrlik furgoni bor. Ko'rsatib o'taman, 9 metrlik shtorkali variant. Bu ham tayyor. Bu ham tayyor. Yangicha kelgan tentovkalarimiz bor. Mana shu tentovkani bitta avlodni qilaylikda. Ko'pchilik bunga qiziqadi. Tentovka keldim deb ko'p telefon bo'lishadi. Bizga yangi partiya kelgan bu deb aytamiz. Bu ham duv spalni. Ko'rib turganingizdek. Chaqman, uchinchi tentovkalarimiz. Ikki yotoq bo'lib kelgan bu ham spalni. Bu juda qulaylik tomonlari chorvachilikka. Har tomonlama bu uch tomonlama eshitiladi. Orqa tarafdan juda qulay tomon. Buni bartavoy nima qilsalar ham bo'ladi o'zlaringga. Shoferlarni o'zlariga bog'liq. Ko'rasiz, Bahrom aka, hozir chorvachilik ham juda rivojlanib ketdi. Shu manaman degani ham chorvachilik chetga chiqib qilishyapti. Shu narsadan hammani xabari bor. Shu mashinani ularga tavsiya qilib qolamiz. Mashina masalan chorvachilikni u yoqdan bu yoqqa ko'chirishga tavsiya etamiz. Ikki yotoq bo'lib kelgan yangi partiya. Yumshoq balonlar bilan mana shuna jihozlangan mustahkamlik. Tentlargacha bor, to'g'rimi? Tentlargacha bor. Hamma sharoitlar bor. Tentlargacha tayyor. 7.5 metr uzunligida. Bu ham. Xo'p, yuqori. Mana, prinsip taqishga bular ham tayyor. Yangilar. Bular. Hamma ish qilingan. Olish kerak, minish kerak. Bo'ldi. Biznesni boshlash kerak. Yangi biznesni boshlayman degan uchun bu ham bir qanaqadir qulaylik. Tentini misol hozir nimada qo'yib, yana nima qilib kelsalar ham bo'ladi eshikdan o'zidan. Ha, oldingi partiyada bunaqa yashiklar yo'q edi. To'g'ri. Oldin sotganimizda bunaqa yashik yo'q edi. Shu yashiklargacha qilingan. Shu mijoz oldimi bo'ldi, ishga chiqsin degan ma'noda. Shoferish ustaxona kirib, qanaqada joylarga o'zgartirish keragi yo'q. Shoferlar qiynalmasligi uchun hamma sharoitlarni zavod tomonidan o'rnatib kelganmiz. Bahrom aka, bu mashinamizda salon qismida qanaqadir o'zgarish bormi boshqa mashinalarga nisbatan? Farhod aka, salon qismida 2024-yil bo'lib kelganlariga
ikki yotoqlik, avtonomkalik, multirul bo'lgan, bir xil. Ha, hammasi bir xil. Faqat shoferlarimizni ish jarayonlariga bog'liq. Tentovkada chorvachilik. Ha, biznesiga qarab orqasi o'zgartirish bo'lgan. Masalan, tentovka, furgon, bortovoy, tepa-tepa. Ana shunday vaziyat. Bortovoyni ham bitta ko'rsatib boraylik, keling. Tayyor mashinamizni ko'rsatamiz. Qayna motorsa mijozlarni hamma Pashti hamma joy bir xil ekan. Faqat bu mashinamiz bortovoy. 9 metrlik i 7.5 metrlik. Shunaqami? 9 metr. Mana ham tayyor mashinamiz. Tayyor mashinamiz. Qaysi ham yurtlar ko'rib turganingizdek, mijozlarimiz bergan kommentariyaga yozgan savollarga qisqacha bo'lsa ham Bahromjon akam bilan yoritib berishga harakat qildik. O'sha savollarni ochib berishga harakat qildik. Qanaqadir yana aytilmagan joylar yoki bir sizlarga qiziq bo'lgan joylar yoki bir tushunmagan joylaringizni kommentariyaga yozib qo'ysangiz, biz xudo xolasa yana yoritib berishga harakat qilamiz. Bu mashinamiz kimgadir qiziq bo'lsa, furgon, shtorkalarimiz, tentovkalarimiz, shunga o'xshagan mashinamiz kimgadir qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. 24 soat davomida xalqimiz uchun javob beraveramiz.